öğretmeni. Demek bugün kuru cilmayı ayol kuru kuru oluşu mümkün. Dünyanı oluşu mümkün cilmayı. Assalamu alaikum Maestar Amaz. Assalamu alaikum Hazrapalar. Aziz obunachilar, bugün sizga aytmoqchi va yetkazmoqchi bo'lganlarimiz aynan 29 oktyabr sanasi o'zlarining shaxsiy bayramlari shukrona kunlarida nishonlab turgan. Ayni Qatag'urmon shahrida nuqul milliy taomlar restoranida bugun barcha oila davrasida hayajon yong'inlari yondirib turgan Gulbahorxon opamiz bo'ladilar. Gulbahor opamizga qo'limdagi ushbu mehr guldastalarni jiyanlari, jigarlari Gavharxonni nomidan tabriklaymiz. Asosiysi, opamiz buni kutmaganlar. Oshlarga kelinlarni chorlab, chorlar oshlarni tanlagan bir vaqtlarda biz til ko'rsatdik. Mardan bo'lay. Assalomu alaykum mikrobolalarim. Shu so'zni tutadigan har ko'rlarim. Bizni kutganlar, kutmaganlar mikrobi yo'limizga kutgan barcha qadri baland aziz qalb. Hammalaringizga bo'lgan ko'p shukr va boring bo'lsa. Muhtaramayiz mehmonchilar bo'lgani oralaringizdasizlar. Yuqori kelganimiz ushbu xonadonni fayzga baraka to'ldirib. Bugun qoshlariga dil basru latofatli kelin qizlarni jiyanim, jigarim deya chorlab-chorlab oshlarda damlab sizni bizga chiroyli e'tiqomlarni ko'rsatib turgan. Bugun o'zlarining shukrona kunlari bo'lishiga qaramasdan siz bilan biz bilan birga baham ko'rib turgan Gulbahorxon opamiz bo'ladi. Butun mudras qarsagilar sadosi opamizlarimizga taklif qilib qolamiz. Shaxsiy bayram tavallud ayolingiz muborak bo'lsin. Ilohim xonadoningiz har kun bugungi kunday bo'lsin. Yomon kuningizni uzr bo'lmasin, butun onsizsiz ham to'ylarda, yosh kunlarda sinsin. Nurli yuzingizda samimiy tabassum arimasin. Obajon tursin ayting, surpriz kutganmidingiz? Aytmay qiladida bu yodgorni qilsam. Aytmay qiladida bu yodgorni deysiz. Albatta yodgor o'g'lingizdan kutyapsiz. O'g'lingizdan adashmasam. Yana kimdir bo'lishi mumkinmi sizga tabrik yo'llaydigan? Bilasizmi, ayni bizni sahifamiz qahramoni, bugun duogo'yimni, mehribonimni, sirdoshimni, dildoshimni shukronalik kunlari tirgaklar yurgan yo'limga. O'rdaklar har bir ishimga, yaxshi kunda, yomon kunimda menga jup Xona jonim degan Gavharxon jiyaningiz bo'ladilar. Butun mudras qasidani qasdlab qo'yasizlar. Albatta Gavharxon jiyaningiz hozir ayni daqiqalarda bu mening onam qo'shig'ini aytib berishimizni iltimos qildilar. Va shuning bilan bir qatorda farzandlaringizni eng chiroyli tashakkurlarni qabul aylaysiz. Salomat bo'lasizlarmiz bugun siz uchun. Umid uzoqsiz. Oh,
Ertalab quyoshni qarshilab olgan siz o'zbek onasi, o'zbek ayoli. Aytingchi, nekimiz bor jannatdan qo'rqdi. Yerilgan siz obrachonim, yerilgan durda, faqat joningiz toshdan, joningiz temirdan. Siz o'zbek onasi, o'zbek ayoli. Asli bir qo'li bilan dunyoni, biri bilan beshikni tebratuvchi kim desa, sizdek farishta yuzli duogo'ylarni ko'rsatgan bo'ladik. Mehnatidan qadr topgan kim desa, yana shubhasiz sizga yuzlangan bo'ladik. Albatta, bergan mehr muhabbatini minnat qilmay, birday mehri o'zgarmay turadigan joy kim desa, yana sizni ko'rsatardik. Umrisizim bo'lsin. Bolam, chaqamli umri adohim. Mehnatdan yorilgan qo'la qadohim, birda suyanch toqsiz, birda ishongan bog'. Nafaqat farzandlar, hatto jiyanlarda ham hayotida o'rningiz bo'lakcha, siz bundan yaxshilarga loyiqsiz. Aynan Gavhar opam bilan suhbatlashganimizda, bilasizmi, xoladan onani hidi keladi. Onamday mehribonim, sirdoshim, dilkashim, bugun bergan mehr muhabbatlari tantana qilgan kunni ko'rsinlaru, ko'zlari quvonib yursin. Xolajonimni xursand ko'rsam, labida shirin tabassum, nurli yuzini kulgular bezab turganini ko'rsam, dunyodagi eng baxtli jiyan man bo'laman dedilar. Qolaversa, bugun haqiqatan bergan pand nasihatlaringiz, o'g'itlaringiz, pazandalik sirlardan dars bergan ekansiz, bu uchun ham sizga cheksiz minnatdorchilikni bildirdilar. Bir tomondan farzandlaringiz sizni dunyolarcha yaxshi ko'rishini e'tirof etgan bo'lsa, keling bugun jiyaningizni va farzandlarni nomida ushbu she'riy satrlarni sizga ilinamiz, qabul aylaysiz. Umringiz sog' bo'lsin. Kerak emas menga oltin koshonalar. Qadam bosing. Qadam bosing oltin bo'lar ostonalar. Bilib qo'ysin, do'stu dushmanim ostonalar. Siz bor o'yni, faysi o'rib turar ona, manzilimni baxtlar so'rab turar ona. Qimmatligim dunyolarning boyligida, o'yalmang hech billaringiz yo'yligida. Ishonchim bor o'yim jannat joyligida. Siz bor o'yni, faysi o'rib turar ona, manzilimni baxtlar so'rab turar ona. Qo'llarimga dunyolarni tutqazganim, yaxshiliklar ila ziyolarni tutqazganim, baxtlarni Allohlarni o'yinimda yutqazganim, manzilimni siz bor o'yni, faysi o'rab turar ona, manzilimni baxtlar so'rab turar ona. Axir jannat sizni poyingizda bo'lsa, yomonlikni tilaysizmi hech bolangizga? Sizni ranjitsak kim bo'lamiz axir? Siz dunyo turguncha turing, doim ardog'imizda, e'zozimizda bo'lib yuring degan Gavhar ochangiz va barcha yaqinlaringizdir. Mana bu qarsanglar siz uchun bo'ladi. Umrjoninglar uchun bo'lsin. Albatta, muhtaram mehmonchilar, Gulbahor opamiz yoshligida judayam go'zal, navqiron va xushbichim inson edilar. Umr zavoli yillar sochlariga oq qo'ndirib, gulgun yuzlarini achillar solib ketdi. Buni ortida chekilgan zahmatlar bor. Buni zamirida oydan ortiqlab kundan qo'riqlay bo'lamni deya faqat balasiga ilingan joyi bor.
ay tuxiyam bolam ki, kun tuxiyam bolam ki. Axir bolamni vaqtini ko'rmasam, nega keldim bu onaga? Har bir onani, chaynab turgan onani faqat bolasiga ilingan Gulbahorxon opamiz umrlari uzun bo'lsin. Istagimiz, tilagimiz bitta sog'likni taxti, dunyoni baxti hamroh bo'lsin. Oiladagi mehr, muhabbat bir umrga mustahkam bo'lsin. Obajonim ko'zingiz ko'rishdan, oyoqlar yurishdan. Qo'llaringiz dualar qilib charchamasin, tolmasin. Qalbingiz urushdan tolmasin. Va albatta, dimo sizni asrasin, ming bitta panoh. Sizga duo qilinadi. Asraganni asrasin, yaratgan Alloh deymiz. Bugun sizga mana shunday chiroyli tabriklarni, deb isfonlarni Gavharoy chiyangiz tomonidan ilindik. Lekin sizni ham hozir hayajon yonog'ingizni yondirib turar ekan bu surprizni kutmaganingiz tayin. Albatta, keling hozir jigarlarga, chiyarlarga, qolaversa mehmon joylarga, farzandlaringizga qalbingizdan kechayotgan kechinmalarni ilamiz. Marhamat. Hamma mehmon joylarga xush kelibsizlar. Hech kutmadim Gavharginamni. Umri uzoq bo'lsa hammasini, balalarimni ham, jiyanlarimni ham, jiyanlarimni deyman ular hammasi o'zim jigarlarim, umrlari uzoq bo'lsa rizqlari butun hammasi baxtli, taxtli bo'lsin. Rahmat. Katta hammalaringizga rahmat. Sog' bo'linglar hammalaringiz. Omrchoningiz bo'lsa, haqiqatan bugun neki tariflar bo'lsa, e'tiroflar bo'lsa, hamma-hammasi siz uchun kamdir. Yaratgan Allohim qutlug' qadamingizni o'z baytiga cho'llasin, kavotalarni ko'rishdek saodatli kunlarga mashallab aylasin. Yaratgan baytini ko'rib, payg'ambarimiz razolarda ibodat va ziyoratlar qilib, zamzam suvlarini farzandlar qo'ldan ichishdek oliy baxt sizga nasib qilsin deya niyatlar bildiramiz. Payg'ambarimiz ummatlari qatoridan 63larga kirib, 100larga kirib, Allohni sevgan bandalar qatoridan bo'ling. Erkin, umr deb atalgan bir-bir bergan umringizni ravon qilsin. Erkingizga sog'likni, barakani, rizqni unvon qilsin deya niyatlar bildiramiz. Muhtaram aziz mehmonjonlar, hammalaringizga yoqimli ishtaha, xush kayfiyat, a'lo kayfiyatlar ekanmiz. Opajonimiz birozgina g'amginday bo'lib qoldilar. Kayfiyatlarni ko'tarib olishni niyat qilganmiz va albatta chiroyli bir tarona tayyorlab kelganmiz. Hamma onajonlarimizni davraviylarga taklif qilib qolamiz. Olingiz zavqsi. Endi birozgina shoshib qo'yman. Kelin qizlarimiz ham bor ekan. Go'zal salomlarni sizga bacho aylamoqchi deymiz. Beshiklar nasib etsin Xudoyim, madobating butun bo'lsin kelichak. Bir yil o'tsin u, onalik baxtiga har sen degan niyatlar bildiramiz. Albatta eng go'zal hadyalarimiz kelin qizlarimiz uchun. Tilla zanjir simlari uzilmasin. Tangrim bitgan taqdiringiz zavjangiz bilan bir umrga buzilmasin. Azizlarimiz avval kayfiyatiga tilagan holda hammani davroyiga taklif qilib qolamiz. Davromiz.
Qaysiga qaysi qo'shasiz?
salomon bo'linglar. Aybga bermaysiz, katta shaharlarda kichik ko'ngilsizliklar bo'lib turadi. Qurbaqaraboychon, bugungi shukrona kuningiz bilan yana bir bor siz uchun dildan muborak bo'lib aytamiz. Kutilmagan mashinaqa surprizlarga hayotingiz boy bo'lsin. Mana shirin to'ylarim sizga pul berishyapti. Kimlardir gul, kimlardir pul. Hamma sizni qutlash bilan ovora. Ilohim, yaratgan Allohim, bu bergan umrni faqat shirin xotirlarga farovonlik maqsadida o'tkazish vaqti sizga nasib qilsin. Yuzlar bilan yuzlashib yuring. Jiyanlarning baxtiga, farzandlarning baxtiga doim sog'u salomat bo'ling. Muhtaram aziz mehmonlar, oldinga tengi vaqtingizni olib qo'ydik. Men bir uzr so'raymiz. Har biringizga xonadoningizda baxt, tinchlik, xotirjamlik hukmronlik qilsin. Topkeringizni yashkurlarga bersin. Oshli chiroyli shukrli xonada didalashish hammamizga nasib qilsin. Bugungi olgan 6 tasvirni ijtimoiy tarmoqlar orqali Telegram, Instagram, YouTube kanallarda bu mening onam, yo bo'lmasa meni blogistr qidirasiz. Opamizga yana bir bor shukrona ko'p muborak bo'lsin. Salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda deb o'ylashingiz. Omon bo'linglar.